PTM یا پشتون تحفظ حرکت رهبره منظور پشتین جولای آیده بو حرکتنین یتکچه اعزاسه و شاهر گلمن و وزیر سوی قصد آدسستن که یین کسل خانده وفات ایتگنده پشتونلرنین قومی جرگسنه 11 اکتوبر کنه یعنی بگون اتکزلشنه ایلان قلده. PTM رهبره گلمن وزیرینین دفن مراسمه ده جرگنه قومی عدالت دیب اتگنه معلوم قلده. پاکستان حکومت رهبرلاری که ایتماخشی من سیزلر یارتیتکن شرایط که پشتونلر چی دا آلمیده؟ بویردکی پشتونلر حاضرگچه اتفاق ایماز. اولارنین اولدرلشی و یارلانشنین سبب هم اتفاقسزلگدر. 11 اکتوبر ده بز قومی عدالتن ارنتمز. هر بر پشتون و هر بر قشلاقه بارب اولارگا کلین بر بولمز دیب ایتمز. PTM و منظور پشتین بوندن آلدن هم کوب یغلشلر و اوترشلرنی اوتکزگن. PTM و منظور پشتین بو جرگه آلدن کلرگه قرگنده فرقلی کورنده. PTM ازالاره سونگی 3 آی جریانه ده پاکستاندکی پشتونلر یشوچه حدودلرگه سفر قلب تروریزم ایبلولاره و اورشلر تفایلی قربان بولگنلر بیدرک یقالب کتکنلر سانه حقه ده انق معلوماتلرنی یغگنلرنی ایچه. منظور پشتین خلگه کردکن معلوماتلارنین برچسنه جرگگه تقدیم قلب جرگده آلنگن قرارلار اساسه ده پاکستان حکومتی بلن مذاکره آل بارشلارنه ایتده. پشتونلارگه قرشی عملگه آشرلایتکن ظلملارنه تشنطوری بیرامز. بز آدملارگه پشتونلار یشایتکن حدودلارده قنده طبیعی بایلیکلار بارلگی و بو بایلیکلاردن کم فایدالانایتکننه کتتا بر اسکرینده کورساتی بیرامز. قنچه آدم شهید بولده، قنچه آدم بیدرک یوقالده، قنچه کشی حبسکه آلنده، بونه هم ایتیب تشنطوری بیرامز. آدملار برچه موجود مشکللارنه اوز کوزلاری بلن کورادیلار. اوشندن سون biz yechim yo'llarini peshnihod qilamiz. Rejaga muvofiq jirgaga 80 kishi da'vat qilingan. Bu vakillar turli mantiqalar, siyosiy hizblar va jamiyatdagi nufuzli va turli tajribalarga ega bo'lgan kishilar orasidan tanlangan. Bu yig'inda vakillar yonida minglab oddiy pashtunlar ham ishtirok qilishi nazarga olingan. Jirganing bo'lib o'tishi uchun tayyorgarliklar anchadan buyon boshlangan. Lekin Pokiston hukumati bu yig'inni noqonuniy deb e'lon qilgan va oldini olishga harakat qilib kelgan. Jirga bo'lib o'tishi kutilgan maydondagi chodirlar vayron qilingan va polis aholini tarqatib yuborishga harakat qilgan. Ammo PTM a'zolari jirgani baribir o'tkazishlarini ta'kidlamoqda. Ular bu yerga 3 marta kelishdi. Bizga hech qanday sharoitda jirg'aning bo'lib o'tishiga yo'l qo'ymasliklarini aytishdi. Lekin biz bu yerda o'z xohishimiz va rahbarlarimizning buyrug'i bilan turganmiz. Biz ular qilgan har qanday zulmga va bosim bilan duch kelishga tayyormiz. Boshqa tomondan, bu harakatning nufuzli shaxsi Ali Vazir kabi taniqli shaxslar ham hanuz qamoqda. PTM rahbarining aytishicha ularning yuzlab tarafdorlari turli hududlarda hibsga olingan. O'tgan 60-70 yil ichida hukumat bu hududlarda muammo va notinchliklarni keltirib chiqargani aniq. Ular pashtunlarga har doim zarar yetkazib kelganlar. Pashtunlarning do'konlari, ishlari zarar ko'rib kelgan. Biz jirg'a orqali bu yerlardan notinchlik va dahshatni yo'qotmoqchimiz va bu jirg'ada hal qilinadi. Hukumat bundan xursand emas. Bu hukumat siyosatiga qarshi. Pashtunlar tahaffuz harakati pashtunlarning siyosiy va ijtimoiy haqlarini tiklash, diyuran chizig'i bo'ylab pashtunlar yashaydigan hududlarda tinchlik va xavfsizlikni ta'minlash, shuningdek davlat muassasalari tomonidan kuch bilan o'g'irlab va yo bedarak ketgan odamlarni qidirish uchun kurashib kelgan. Peshovirlik tarixshunos doktor Yor Muhammad Mag'mumning aytishicha, jirga pashtun qadriyatlarining muhim bir qismidir. Unga ko'ra, agar bu rejalashtirilganidek amalga oshsa,
tarixiy qadam bo'ladi. Pochaxon Boksar Podexabrader zurur qo'luchi de organizatsiyani Pochaxon hamesha kuch birlikda der edi. Ular shunday birlikda qaror qilsalar, hech kim bu qaror uchun birovni ayblay olmaydi. Chunki jirgada juda ko'p odamlar bo'ladi. Qaror umumiy qaror. PTM jirgasi muvaffaqiyatli bo'ladi deb o'ylayman. Chunki ularning safida siyosiy shaxslar yo'q. Hammamizga ma'lumki, siyosat qo'shilganda qaror muammoli bo'ladi. Jirgada turli tabaqadagi odamlar da'vat qilingan. Siyosiy shaxslarga o'rin unchalik berilmagan. Ularning maqsadi siyosiy maqsad emas. Ular Pokiston qonuni asosida o'z haqlarini so'ramoqda. Jirga 11-dan 13-oktyabr kunlari Xaybar Paxtunxo viloyatining Xaybar tumanida o'tkazilishi rejalashtirilgan edi. PTM harakatidan tashqari boshqa pashtun siyosiy rahbarlari ham bu jirga natijalarini yaqindan kuzatib bormoqda. Taxminlarga ko'ra, agar bu jirga hozirgi sharoitda aniq va ijobiy natijalarga olib kelmasa ham, uzoq muddatda Pokistondagi pashtunlar taqdiri masalasini mamlakat siyosatining diqqat markaziga olib kelishga qodir bo'ladi. Bu esa haqlari uchun kurashib kelgan pashtunlar uchun yirik muvaffaqiyatdek hisoblanishi ham mumkin.